Assalamualaikum hurmatli hazratlar, biz MMS kafesiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Gulshan opani 52 yoshlar bilan tabriklab qilamiz. Gulshan opani turmush o'rtoqlari Hamroqul aka ham ajoyib sovg'alar bor. Barchasi mehribon farzandlari Jamshid akam, kelinlari Zarnigor opam, Koreyadan o'g'illari Rashid akam, kelinlari Munavvar opam, shu yerdan qizlari Malika opam, kuyovlari Sardor akam nomlaridan. Kiramiz, birgalikda xursand qilamiz. Ketdik. Assalamualaikum, Gulshan opa, tug'ilgan kunlaringiz, tabarruk 52 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Farzandlar baxtiga, yaqinlar baxtiga, qolaversa jajin devorlar baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizda kulgu tabassum arimasin. Hamroqlarga, sizga ham turmush o'rtog'ingizni tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin. Birga baxtli, saodatli umr guzaronlik qilinglar. Ilohim, farzandlarni to'ylarda bo'sh-bo'sh bo'ldingiz, nevara evaralarni to'ylarda o'zlaringiz bo'sh-bo'sh bo'lib yuringlar. Bugun sizlarni tabriklash uchun xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomidan. Jamshid akam, keliningiz Zarnigor opam, Koreyadan mehribon o'g'lingiz Rashid akam, keliningiz Munavvar opam va shu yerdan qizingiz Malika akam, Malika opam, keliningiz Sardor akam nomlaridan. Aytlarki, ancha bo'ldi murojaat qildilar. Yaqinda bizni onajonimizni, mehribonimizni tug'ilgan kunlari onajonimni xursand qilishingiz kerak deganlar. Siz uchun chiroyli bo'lgan gulroz kelganmiz. Mehmonjonlarni gulroz qarsaklar bilan topshiramiz. Marhamat. Ning barchasiga ko'ngan edi yaxshi kunlar. Yaqin kelib qoldi ona. Masalan, borligingiz ona. Masalan, sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona. Mardubona, mehribon qizingizni tug'ilgan kunlari sizga ham muborak bo'lsin. Aytdilarki, bizni oyimizni, onajonimizni tabriklashga tashrif buyursangiz, bizni onajonimiz ham shu yerda bo'ladilar. Chunki shunday yaxshi kunlar bo'lishiga onajonimiz sabab bo'ldilar. Siz uchun ham chiroyli bo'lgan gullar olib kelganmiz. Gulroz qarsaklar bilan topshiramiz. Marhamat. Bedor o'tgan qadr biling. Kim poyin o'pib ta'zir qiling. Otangacha alla aytgan onalarga. Yuragida dard toshkor qilmas bo'lam, bo'lam deb bo'lam, bo'lam. Tandati bo'lam. G'am ko'rmasin mening bo'lam, boringizga shukr bo'lam, bo'lam, bo'lam. Thank you.
bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin. Farzandlaringiz aytlarki, bizni ona jonimizni, bu jonimizni tabriklasangiz, albatta bizni mehribonimiz, ota jonimiz, davlatimiz, ota jonimiz bo'ladilar deganlar. Siz uchun ham ajoyib bo'lgan sovg'alar bor. Albatta mehmonjonlarning gulroz qarsaklar bilan Ka'batullohning maketlari, suvenirlarni topshiramiz. Gulroz qarsaklar sadosi ostida. Marhamat. Farzandlaringiz yana ta'kidlab aytdilarki, bizni ona jonimizga dedilar, dunyodagi eng aziz sovg'alarni boring deganlar, siz uchun eng aziz sovg'alar olib kelganmiz. Dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan bo'lgan Qur'oni Karim joynamoz tasbihlar olib kelganmiz. Gulroz qarsaklar sadosi ostida topshiramiz. Bizni ona jonimiz, mehribonimizni boshlari sajdadan boshqa hech qayerga egilmasin dedilar. Faqatgina sajdaga egilsin va bizni duo qilib tursalar bo'ldi. Shuncha yil xizmat qilganlari yetadi. Endi navbat alishadigan vaqt keldi. Bizni otamiz, onamiz uyimizni to'rida savlat to'kib bizni duo qilib tursalar bo'ldi deganlar va farzandlaringizni sizlar uchun yana bir sovg'alari bor, yuraklaridan chiqqan dil izhorlari bor, sizga o'qib beraman. Bilmaganim bilganimdan ko'p. Sizsiz olam menga tor ota va nihoyat anglab yetdim xo'p. Siz bo'lsangiz dunyo bor ona. Xayollarim almashar bir bir. Soat bilan aylanar gir. Ochildim men bilmagan sir. Siz bor menga dunyo bor ota. Qir ko'zladim. Bolsam tov bo'ldi. Gulzor qilsam katta bog' bo'ldi. Siz qo'llar, siz ko'nglim tov bo'ldi. Sizlar bor menga dunyo bor aziz otam va onam. Maqsadlarim siz bilan ro'yob savol bo'lsa bor sizda javob. Duo bering olayin savob. Sizlar bor otajonim, onajonim, dunyo bor menga deyishlar atalgandi. Albatta Gulroz qarsaklar bilan qabul qila olasiz. Har doim sog'-salomat bo'lib yuring. Yana aytadilarki, biz yosh edik dedilar, bizga har xil shirinliklar olib berardilar. Otajonim, onajonim dedilar. Albatta tabriklashga bo'lsangiz, chiroyli tortlar, shirinliklar bilan boring degandilar. Albatta ustida shamchalar bilan shamchalarni yoqib beramiz, chiroyli tilaklar, niyatlar qilib birgalikda o'tiramiz. Xudo xohlasa kelasi yil 53 yoshlaringizni mana shunday mehmonlar bilan davrasida o'tkazish nasib ro'z aylasin deymiz. Marhamat. Bayramlar yana bir bor muborak bo'lsa, endi men hurmat va ehtirom bilan hamrohlarga birinchi marta mikrofonni sizga beraman. Sizlarni xursand qilish uchun yelib yugurgan farzandlaringizga aytadigan gaplaringiz bo'lsa, shu kameramizga qarab aytsangiz bo'ladi. Nima deymiz endi? Birinchi ochilishda bizni ajoyib tabriklab qo'ysangiz. Tabriklaymiz. Endi 100 ga demayman, lekin men bilan qo'shaman. Lohum, lohum aytgansiz bo'lsin. Va nevaralar sog'-salomat o'nib o'ssa, lohum. Bundan baxt yo'q. Shunday. Nevaralar katta, aqlli yigitlar, qizlar bo'lsin. Iloyim aytgansiz bo'lsin. O'shandagina bizning vaqtimiz shu. Shunday, shunday. Rahmat. Qarsaklar bo'lsa, albatta chiroyli tilaklar uchun rahmat. Endi ona jonimizga bersak, sizni chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz.
olsun. Gösterdiğim parçalarınız bu tarafından gördüğüm. Düşkenin bana koşa kardıgın. Ama bak, kulüp oynab yürgün, sana sağlık, selamatlık, uzak umutlayın. Rahmat chiroyli tilaklaringiz uchun Gulshan opa hurmatli mikrofonni sizga beraman. Nimagaki sizni xursand qilish uchun yilib yurgan farzandlaringizga qaytargan gaplaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin. Avvalambor hurmat qilib kelibsizlar, hammalaring xush kelibsizlar. Deganlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar hammalaring. Mana shuncha manfaat so'zlar surpriz qilibdi. Ballarım, üç kızım, üç oğlum var bana. Kelinim emas, kızlarım bular. Yavrum emas, oğlum var. Saldırdım ben. Üç oğul, üç kız. Gunçalarım bolsa kısta. Ne var acalar? Amması soğuk salomat büsün. Lüym, tanıcanları soğuk büsün. Ne deyim ben? Bilim gaplarına koşulamam bana. Gaptan onday boyamaz ben. Nima niyatligim bo'lsa niyatlariga yetsin ballarim. Xudo o'z panoyida asrasin mana musofir yurtda ishlab yuribdi. Abdulloh. Abdurashid. Jamshid jon oldimda Sardor hammasi qo'shgani bilan qo'sha qarisi. Shuncha mani e'zozlab, bizlarni e'zozlab, hurmat izzat qilib shuncha nima qildi. Iloy mana farzandlari shulari shunday qarigan chog'ida e'zozlab, avaylab. Iloy yursin. Balajonim, sog' bo'lgin iloyim, Abdurashid. Mana qarab turibdi. Sog'-salomat bo'linglar. Jamshidjon. Keba qabala. Qo'ldi Sardo. Qo'ldi mana ikki tarafimda mana Abdurashid qarab turibdi. Iloyim, sog'-salomat bo'linglar. Umrlaringni bersin iloyim. Shuncha e'tibor qilibsizlar. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Nima deyman yana? Ko'zlarim. Rahmat. Hammasiga munavvara ham. Sog' bo'linglar iloyim. Tezda bizga tanijonlaring sog' bo'lsin sizlar ham. Kunlaringga ming bersin. Malikcha ham sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Qo'shganlar. Rahmat chiroyli tilaklaringiz uchun qarsaklar bo'lsa albatta rahmat chiroyli tilaklaringiz uchun har doim sog'-salomat bo'lib yuringlar. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni chiroyli qo'shiq bilan davom ettiramiz. Barcha yuragida o'tiborlarni davraga taklif qilamiz. Navbat chiroyli qo'shiq va chiroyli raqslarga. Marhamat. Rahmat barchangizga, kattakon rahmat chiroyli raqslar uchun.
Gülcan Uka tuğulgan kullar, bayramlar, baxtli kullar yana bir bor muborak bolsun. Her doyum soğuk salamat bolu gürünler. Albatta en yomon kuningiz bir tık düşündüğü bolu bolsun. Yakınlar davrasında yakşı kuningiz. Bundan da yakşı, bundan da çiroylu bolu bolsun. Albatta en düşündüğü çiroylu bayram adamlarını bugünkü senege muhurlap bu iş için çiroylu bolu bir asamlarına çiğolamız. Tane istedikçe koladık ham. Tarık zarbalaklarına muhurlap koyamız. Barça yığırgan mehmanlarına yokumlu iştaha okşamengiz. Hayırlı olsun. Rahmat hamaga.